Shu kim bo'lsam ham videoga like va obuna bosing. Biz sizlar bilan setlarni ko'rib chiqamiz. Let's go. Unda. Birinchi set. Так, kirasizlar, setga o'tirasizlar. Buni oldilar biladi 4 5 5 4 5 5 deb bossanglar chiqadi. Bossanglar mana shu yerda, так. Ana. Ana shu qishloq chiqadi, так, ana bittagina yashasanglar bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi yilgacha bir oydan keyin 50 mingta bo'lishimiz kerak. Let's go. Ikkinchisi. Ikkinchi setimiz, buni oldilar biladi, buni ham. Buni ham oldilar biladi. Obuna bosib qo'ysalaringiz, bundan ham qiziq, bundan ham, undan ham, shundan ham, shundan ham qiziqlar videolar chiqishni boshlaydi. Let's go. Shundan ham, bundan ham, undan ham, bundan ham qolar bu dunyo. Давай. Bu setlarni yodlab olsalaringiz o'zingizga. Так, mana. Mana shu mana. Hozir ko'rsatib beraman. Mana. Mana. Mana shu et. Mana shu etga bosasizlar. Bosganlardan keyin mana qishloq chiqib keladi. Sizlarga yana bitta ixtironi ko'rsatib o'taman. Let's go. Bittasi. Mayli bo'ldi. Tushirasizlar. Bas. Telefonni yoqtirasizlar. Так, mana yoqqan bo'lsalar, mana eshik chiqadi. Так, shunaqa joy borda. Shu yerda agar videoga like bossalaringiz obzor qilib beraman. Hozirchalik obzor qilmayman. Mana shu sizlardan bekitib turaman. Da, shu yet. What the hell? What the hell? Shu yet. Давай, ikki. Так, mana deb yozasizlar. Mama, da ayiz, mama deb yozib qo'yasizlar, keyin mo, блядь. Mo, se, mama, mo, se. Давай, так, kirdik. Chiqmaydimi mana shu qishloq, chiqdimi? Men bunaqa qishloqlarni ko'pini ko'rganman, o'shaning uchun uf, like bosinglar, nimaga bosmayapsizlar? Mana shu yerlarda qishloqlar. Mana qishloqlarga kelaverdik. Endi bosaverasizlar like endi. Sizlarga bitta narsa ko'rsatib qo'yay, jinni hozir. Puna. What the hell, Puna? Mana ko'rdinglar. Давай, endi to'rtinchi setimizda, короче. Давай, mana Steve. Mana. Hozir ko'rsatib beraman. Mana. Ko'ryapsizlar. Mana deb yozasizlar. S T E V E Steve. Da, Steve yozasizlar. Bosasizlar. Bosganlardan keyin mana qishloq. Mana. Sizlarga yana bitta jinni ko'rsatib o'tib kelaman. Xavotirroq fakt. Mana. Hop, shu uyda hammaqa yashiringanda jin yashiringan. Shu uyda jin yashirilgan. Agar 50 ta like chiqsa shu qishloqlarni gapiradiganini qilib beraman sizlarga. Qalaysan, qishloqi yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingchi yaxshimisan? Keldingmi yangi qishlog'imizga? Da, keldim. Давай. Menga gapirdingmi? Yo'q, senga gapirmadim. Tak. Shu videoni 60 ta like qilsanglar, mana shu qishloqni gapiradigan anaqani set topib beraman sizlarga. Yotdim. Давай. Xayr. Lik bosib qo'yinglar, lik. Ha, lik bosib qo'yinglar. L I K E A B. Obuna. Like va obuna. Xayr.